beruvchilarning barchasi ham ishonchli va xavfsiz bo'lavermaydi. Avvaliga savdo platformalari orqali sotuvchi insonlarning shaxsiy ma'lumotlari o'rganilib, banklar tomonidan hisoblarni yetib olgan zarar Aza, kibir jinoyat haqida hech o'ylab ko'rganmisan? 10 soatda 30 ming, 20 soatda 60 ming. Bir kunda 72 ming. Yo'q, kerak emas oya, o'zim olaman. Shundoq ham kontraktimni ishxonangizdagilar to'lab beradi. Endi o'zim olaman, mana qo'ygan xarajatimni o'zim topaman hol. Tasavvur qilsammi 700 millioni? Shuncha pulni qayerdan topasan, o'g'lim? Topaman, oyo, topaman. Siz xavotirlanmang. Karochi, faqat boylarning pulini o'g'irlaymiz. Biz o'ljaga ishonarli qilib xabar jo'natamiz. Bu xabar qisqa savol-javob hamda katta pul mukofotidan iborat bo'ladi. Taklif 100 mingdan 1 milliongacha. Yutishga ishontiramiz. Ular xavolaga kirishadi. Va bizning tuzog'imizga tushishadi. Ona balinsada, o'zim bilan olishim kerak. Aza, ketish kerak. Ular nakalarni o'tiramiz demasam, aza, biznes nakalarni o'tirishadi. Ularni tashlab ketaman. Aza, bizlarga mehna yozotgani yo'q, oddiy odam emas ular. Bizlar pullarimiz kamlik qilishim ko'ngli, bilad. Vokzalda uchrashamiz. Telefonda gaplashib hech kim bilan. Telefonni o'chirib qo'y. Qanaqa men? Nechuchuvasa, qo'lga tushmaymiz biz-a?